Bu reklama emas, Sofsavdo internet magazini 10 yillik tajribasidan o'tgan mahsulotlarni sizga tavsiya qiladi. Bizda soch va soqol o'stiruvchi, zararsiz semirtiruvchi va ozdiruvchi mahsulotlar. Bundan tashqari, jinsiy hayotdagi urologik va ginekologik kasalliklarga, teri kasalliklari, yuzdagi toshmalar, ugrilar, psoriaz, ekzema va vitiligo, ya'ni oq dog'lar kabi kasalliklarga bizda 100% tabiiy va sifatli mahsulotlar mavjud. Moskva hamda Sankt-Peterburg shaharlariga metrogacha 1 soatda yetkazamiz va Rossiyaning boshqa shaharlariga pochta orqali 4 kunda yetkazib beramiz. O'zbekiston ichida 1 kunda yetkazib berish xizmati ham mavjud. Assalomu alaykum aziz muxlis, agar Putin Meksikaga borsa hibsga olinmaydi. Meksikaning amaldagi prezidenti Andrey Manuel Lopes Obrador, Ukrainaning agar Rossiya rahbari joriy yilning oktyabr oyida Mexikada bo'lib o'tadigan yangi davlat rahbari ishtirok etsa, Vladimir Putinni hibsga olish haqidagi iltimosini rad etdi. Biz buni qila olmaymiz, bu bizning ishimiz emas, dedi amaldagi prezident. Meksikaning Ukrainadagi elchixonasining 7 avgustdagi bayonotida keltirilgan so'rovda Birlashgan Millatlar Tashkilotining Xalqaro jinoyat sudi tomonidan chiqarilgan hibsga olish orderiga ishora qilgan. Umid qilamizki, Meksika hukumati Vladimir Putin harbiy jinoyatni ekanligini va uni hibsga olish uchun orderi borligini biladi, deyiladi bayonotda. Shinbaum jamoasi esa Rossiya prezidenti inauguratsiya marosimida ishtirok etishga taklif qildi va shu hafta boshida u Meksika bilan diplomatik aloqada bo'lgan barcha davlatlarga diplomatik xabarnoma yuborganini ta'kidlab o'tdi. Ma'lumot uchun, iyun oyida Putin saylovdagi g'alabasi bilan tabriklab, Meksikani Rossiyaning Lotin Amerikasidagi tarixiy do'stona hamkori deb atagan edi.